Marzon taxtachi obunachilar, bugun hafta kuniga dushanba 30-mart xudo xolasa yangi obzorimizni qo'yamiz. Inshaalloh manfaatli va foydali videoni o'tkazib o'tishga shoshilmaymiz. Xudo xolasa manzilimizni eslatib o'tamiz. Andijon viloyati Oltinko'l tumani Saroq qishlog'ida. Orientirimiz xudo xolasa Shohsaroy klinikasining yonida. Xudo xolasa taxta mahsulotlaridan inshaalloh pol taxta stafil lagelik, teriya mahsulotlaridan to'sinlilarimiz bor, cho'rnilarimiz bor. Surlarimiz bor. Xudo xolasa sifatli narsa qilib beramiz. Andijon viloyati bo'ylab dastavkamiz mutlaqo besplatni vakili. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'ring, taxta narx-navo bilan tanishtirib o'tamiz. Inshaalloh qo'llab-quvvatlab, kommentariy yaxshi fikrlarni bildirib qo'ysanglar, xudo xolasa xursand bo'lamiz akalar. Videomizni boshladik akalar. Birinchi o'rinda shifr rekamizdan boshlaymiz. 5 ga 4 deb aytiladi. 4,5 ga qalinlik 32, uzunligi 4 metrlik. Xudo xolasa sifatlar a'lo, 100% sasna metrli. Abzoli, garbili defekt yo'q, holat ideal holatda bo'ladi. Xudo xolasa birorta nuqson chiqmaydi. 200 metr reka olsangiz ham bir qarcham abzol garbili yo'q. Hammasi to'rt qirra bo'ladi. 1 metr keladigan bo'lsa 1 metr 600 so'mdan qilib beramiz. Xudo xolasa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xudo xolasa sifatli narsa qilib beramiz. Xudo xolasa strafilarimiz kattaroq razmer so'raganlarga 4 metrli strafilimiz 14,5, qalinligi 3,5, uzunligi 4 metrli, 100% sasna, quruq metralimiz. Buni arzonroq variantlari ham ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa sifatlari ideal holatda bo'ladi. Buni narxiga keladigan bo'lsa, akalar narxini 82 ming so'mdan qilib beramiz. 100% sasna. Zo'r garbil yo'q, xudo xolasa ideal holatda. Inshaalloh operator ko'rsating, xudo xolasa chiroyli sifatli narsa qilib beramiz. Laga to'sinlik balkali so'ragan akalarimizga 15 ga qalinligi 5, uzunligi 4 metrli, 100% lesva, 100% suvoy. Xudo xolasa toza ajramagan, sifatlar a'lo darajada. Xudo xolasa ko'rishingiz mumkin. Cheklanmagan miqdorda bor. Buni narxiga keladigan bo'lsa 130 mingda 127 ming so'mdan qilib beramiz. Xudo xolasa sifatli narsa qilib beramiz. Andijon bo'ylab dastavkamiz mutlaqo besplatni akalar. Boshqa viloyatlarga kelishgan holatda dastavka qilib beramiz. 1000 dollarlik taxta xarid qilgan insonga dastavkamiz vodiy bo'ylab dastavka besplatni bo'ladi. Namangandan filialimiz bor. Bemalol Namanganliklar murojaat qilishingiz mumkin. Xudo xolasa sifatli narsa qilib beramiz akalar. Budjetli varianti strafila murlatga ishlatadigan akalarimizga 9,5, qalinligi 31, uzunligi 4 metrlik sasna metrali bo'ladi. Endi qulayroq sharoiti borlarga qarab narx-navosi xudo xolasa arzon narxda. Buni donasi 46 ming so'mdan qilib beramiz akalar. Xudo xolasa 100% sasna, suvoy metrali. Xudo xolasa cheklanmagan miqdorda bor. Narxi 46 ming so'mdan akalar. Xudo xolasa. Ketdik, davom etamiz. Xudo xolasa 18 ga 5, uzunligi 4 metrlik lesva balkaga. Xudo xolasa podvalli joylarga zo'r adashib ketdim. 18 ga 5, xudo xolasa sifatlar a'lo, 4 qirra 100% lesva bo'ladi. Xudo xolasa ko'rishingiz mumkin, chiroyli holatda. Xudo xolasa fikrlarni bildirib ketamiz akalar, bemalol. Xudo xolasa kamchiliklarimiz bo'lsa uzr so'rab ketamiz. Buni narxi 155 ming so'mdan qilib beramiz akalar. 155 ming so'm esda qolsin. Patologiya rekalar akalarimiz so'rab o'tadi. Arzonroq variant so'raganlarga 3,5 ga 2, uzunligi 4 metrli. 3300 so'mdan qilib beramiz buni 1 metrni. Gipsagardon so'ragan, gipsagardon rekasi 4,5 ga qalinligi 2, uzunlik 2 plyusovoy 21 gacha ko'rsatadi. Bag'i 4,5 plyusovoy. Xudo xolasa 4200 so'mdan qilib beramiz akalar. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Patologiya rekamiz 4 ga qalinligi 2, uzunligi 4 metrlik. Sifatlar a'lo, 100% sasna metrali. 1 metr 3700 so'mdan qilib beramiz akalar. Endi keladigan bo'lsa abrishotkamiz 10 ga 2. Xudo xolasa sifatlari zo'r, 100% quruq holatda. Ko'rishingiz mumkin, cheklanmagan miqdorda bor. Buni narxi 35 ming so'mdan qilib beramiz. 35 ming so'mdan akalar. Bemalol telefon qilishingiz mumkin, cheklanmagan miqdorda. Serob taxtalarimiz qanaqa razmerda kerak, o'lchamda razmerda kerak, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xudo xolasa ishini chiroyli qilib, sifatli qilib bitkazib beramiz. Strafilarimiz 12 minisovoy, qalinligi 3,5, uzunligi 4 metrli, 100% sasna ko'rishingiz mumkin. Qup-quruq, oppoq holatda, ideal holatda sifatlari. Xudo xolasa ko'rishingiz mumkin. Buni narx qiziq, narxi 65 ming sotganmiz, 62 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimiz uchun. Xudo xolasa obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab turamiz. Shu ham bizga yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa strafiligimiz o'ta zo'r sifatligi, xudo xolasa baquvvat strafil, mansardli tomgam ishlaydi. Shireenasi 13 plyusovoy, qalinligi 3,5 to'liq razmer, uzunligi 4 metrlik, 100% sasna, quruq. Xudo xolasa. Buni 78 ming so'm qo'yganman, Namangandan ham oldin reklamamizni qo'yamiz. 75 ming so'mdan qilib beramiz akalar. 75 ming so'm esda qolsin. Buni ham narxi 75 ming so'm, bag'i 14 bo'ladiganimiz bag'i 3,2.
Bu 3,5, bu 32. Buni ham 75 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimiz uchun. Ha, Lestvak balkalik to'sinlikka ishlatadiganlarga 15 qalinligi 5 minisovoy bir razmer. 4,5 bo'ladi. Uzunligi 4 metrlik. Bahola sifatlari zo'r. Baholasi buni narxini 120 ming so'mdan qilib beramiz akalar. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bexijolat. Dastavkamiz aytilgan. Andijon bo'ylab dastavka mutlaqo tekin holatda. Palovoy taxtalarimizni ko'rsatib o'ting. Qo'l taxtamiz 13 qalinligi 2, uzunligi 4 metrlik. 100% sasnometrada. Baholasi holat ideal holatda. Buni narxini 55 ming so'm sotganmiz. 52 ming so'mdan qilib beramiz. 52 ming so'mdan. Ko'rishingiz mumkin. Birorta ham defekt yo'q. Xudo xohlasa sifatlari a'lo darajada bo'ladi. 52 ming so'mdan qilib beramiz. Yana bitta pol taxtamiz ko'rsatamiz. Qalinligi 2,5. 12, 2,5, uzunligi 4 metrlik. Sifatlariga bitta baho berib ketamiz. Sifatlar xudo xohlasa ideal holatda bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Buni 56,5 ming so'mdan qilib beramiz donasini. 56,500 so'mdan. Ko'rishingiz mumkin. Butog'on pashti yo'q. 70% butoqsiz taxtamiz. 56,500 so'mdan. Esda qolsin akalar. Yana bitta pol taxtamizni ko'rsatamiz. Xudo xohlasa operator. 9,5, qalinligi 2, uzunligi 4 metrlik. 9,5. Buni 9ligini ko'rsatganmiz oldingi videolarimda 35 ming qo'yganmiz. Bu kattaroq razmeri. Buni narxi 36,500 so'mga to'g'ri keladi. Buni 35 ming qo'yganmiz. Bu kattaning hisobiga narxi o'zgaradi. 36,500 dan qilib beramiz. Xudo xohlasa sifatlari zo'r, ideal holatda, cheklanmagan miqdorda bor. Xudo xohlasa sifatlari ko'rishingiz mumkin. Ideal holatda. 3 metrlik razmerlarimiz ham pol taxtamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Strafilli ko'pchilik strafilli so'radigan. Razmerimiz to'liq razmerimiz 4. Yo'q, 14, 14 ga to'liq 4 razmer. Buni narxiga keladigan 135 ming so'm qo'yganmiz. 132 ming so'mdan qilib beramiz. 4 qirra, abzoli, garbili, defekt yo'q. Sifatlar ideal holatda bo'ladi. Bemalol murojaat qilishim. Oldi-keti mana shu holatda uyinaga borgandan ko'rib olasiz. Bir qaricham abzoli, garbili bo'lmaydi, xudo xohlasa. Ideal holatda bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, xudo xohlasa sifatlarga baho berib ketamiz. Yana bitta razmerimiz bor do'stim. 14 4 aytiladi, minisovoy 36 gacha ko'rsatadi. 14 ga 36, uzunligi 6 metrlik. 100% sasna, garantiya, bu muammo yo'q. Xudo xohlasa narxi 115 ming so'mdan qilib beramiz. 115 ming so'mdan. Xudo xohlasa sifatlari ideal holatdami? Abzoli, garbili yo'q. Shunaqa holatda bo'ladi. 115 ming so'mdan qilib beramiz. Mana 10 ga 5imiz bor do'stim. 10 ga 5, uzunligi 6 metrlik, bu ham sasnometrlar. Buni strafil xoruzga ishlatadigan akakalarimizga bemalol murojaat qilish mumkin. Narxi 120 ming so'mdan qilib beramiz. 120 ming so'm. 10 ga 10 deb aytiladi, bu 9 ga 9 xorilikka. Bu 10 ga 10imiz. Buni narxini 205 ming so'm, 10 ga 10imizni 220 ming so'm qilib beramiz. Aksiya narxi 230 ming, 240 ming qo'yganmiz bu narxlarni. 205 mingga 220 ming so'mdan. Cheklanmagan miqdorda bo'l, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Yana bitta strafilligimiz bo'ladi. 11 ga 3,5, uzunligi 6 metrlik. Budjetli variant strafil so'raganlarga buni narxini 90 ming so'mdan qilib beramiz. Xudo xohlasa 70% taxtamiz butoqsiz bo'ladi. 70% taxtamiz butoqsiz. Xudo xohlasa ko'rishingiz mumkin. Bu taxtani qorayganiga ahamiyat berilmaydi. Sasnometrali har tomonlama qorayadi. Nimagaki issiq, qishda qoraymaydi, yozda bir ko'karadi, iloji yo'q. Ana xor, pesh xor so'raganlarga 10 ga 15 razmeri, xudo xohlasa 100% sasni, chiroyli, ideal holatda bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Xudo xohlasa zo'r sifatlar. Buni narxini 340 ming so'm qilib beramiz, 350 ming qo'yganmiz, 340 mingdan qilib beramiz obunachilarimiz uchun. Xudo xohlasa. Yana bitta to'sinligimiz bor. 18 ga 5, 6 metrlik. Sifatlariga bitta baho berib ketadi, chiroyli narsa. Holat ideal holatda. Mana shunday holatda. Qalinligi ham 5 plyusovoy, bag'i 18. Uzunligi 6 metrlik. Chiroyli sifatli narsa. Narx qiziq odamlarga 225 ming so'm qilib beramiz. 18 ga 5, uzunligi 6 metr. 225 ming so'mdan bemalol telefon qilib xarid qilishingiz mumkin. Tera balkalik do'stlarga so'raganlarga tera balkalarimiz bor. 14 ga qalinligi 7, uzunligi 4 metrlik. Xudo xohlasa bilan holatlar yaxshi, sifatli narsa. Interior bo'lgandan keyin abzoli bo'ladi, iloji yo'q holatda. Xudo xohlasa sifatlari zo'r. Buni narxi 110 ming qo'yganmiz, 105 mingdan qilib beramiz. Buni nimaga qimmat degan odamlar savol berishi mumkin. Buni 12 ga 6 ligi bor. Arzonroq chiqadi. 85 ming, 90 ming so'm chiqadi. Bu 14 ga 7 lik bu razmer.
105 ming so'mdan bemalol telefon qilishingiz mumkin. Teriya mahsulotlarimizdan bor, bemalol murojaat 4,5 metrlik. Narxi 105 mingdan 130 minggacha bor. Telefon qilishingiz mumkin. Cho'rinlarimiz bor. Cho'rinlarimizni 18 mingdan qilib beramiz, xudo xolasa. Sifatlari zo'r, ideal holatda ishlarimizni chiroyli qilib bitkazib beramiz. Kimga shunaqa razmerlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qiling, xudo xolasa. Yana manzilimizni eslatib o'tamiz. Andijon viloyati Oltinko'l tumani Sariq qishlog'ida olib boryapmiz videoyimizni. Xudo xolasa videoyimiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab, kommentariyada chiroyli fikrlarni bildirib qo'ysa, yana xursand bo'lamiz. Akalar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolar xudo xolasa ko'rishguncha sog' omon bo'ling.